Mo'minjon ota Madiyorov uzoq yillar davomida korxonada hisobchi bo'lib faoliyat olib bordi. Nafaqaga chiqqach, biroz zerikkan ota qo'ziqorin urug'larini uyga olib kelib, ularni o'stira boshladi. Tajriba uchun boshlangan ish biroz vaqt o'tib, asosiy faoliyatga aylandi. Yuriga chimuvchiligi bor ozgina, shularni hisobga olib qilganman bulardan. Mana bulardan tez-tez biz tanovul qilib turamiz. Ovqatga solamiz, salatlar tayyorlashadi kelinlar. Nihoyatda yaxshi. Qo'ziqorin o'stirishda avvaliga qiyinchiliklarga duch kelgan ota zarar ham ko'rdi. 2016 yilda poytaxtga borib, aynan shu sohani o'rganib keldi. Mana hozir qo'ziqorin yetishtirish sirlarini puxta bilib oldi. Bir ekishda 200 paketgacha ekadi. Har bir paket 3 kilogrammgacha hosil beradi. O'rtacha 1 kilo urug'dan 10 kilodan oshiq hosil olish mumkin. Bu degani 100 kilo urug' ekilsa 1 tonnadan oshiq hosil olinadi. Qo'ziqorin parhez taom hisoblanadi. Salomatlik uchun juda foydali. Bu biznesning xarajati kam, ammo daromadi ko'p. Masalan, qo'ziqorinning 1 kilogrammi 15 ming so'mdan sotilyapti. Hozircha Mirishkor otaning xonadonidagi qo'ziqorinlar Farg'ona bozorlariga olib chiqilgani yo'q. Qo'shnilarning o'zi xaridorga aylangan. Salat tayyorlaydiganlar olishadi, ko'proq xo'jaliklarga olishyapti. Qo'ni-qo'shnilar, tanish bilishlar. Har bozorga olib chiqqanimiz yo'q, endi olib chiqamiz. Xaridori ko'p. Kundan kunga ko'payib boryapti bilgan odamlar. Mo'minjon ota ayoli Qobulaxon aya bilan birgalikda parvarish qilayotgan qo'ziqorinlar har kuni 50-60 kilogrammdan hosil beradi. Bu degani 450-500 ming so'm kunlik daromad. Nafaqada uyda bekor qolgan odamlar uchun ham bu katta ish va ovunchoq, deydi aya. Ha, buni ham vaqtida suvni quymasangiz, obtuvda qolib ketsa, yo sovuqda qolib ketsa, bu ham meva berishdan to'xtaydi. Buning uchun buni vaqtida suvni berish kerak, havo sovusa issiq joyga qo'yish kerak, yozda salqin joyga qo'yish kerak. Shunda xohlagancha bu ham mevasini beraveradi. 200 paketdan ziyod qo'ziqorinlarga har kuni suv quyish, pishib yetishganini uzib olish uchun Mo'minjon ota va Qobulaxon ayalarning o'zi ulgurmaydi. Shu sababli ularga nabiralari ko'makchi. Axir topilgan daromadning ko'pi shu nabiralarning kamchiliklari uchun. Topiladigan daromadlar shu nevaralarni uyga, shu to'ylariga, shu nimalarga, ro'zg'orga. Oiladagi qaysidir a'zo qo'ziqorinlar parvarishi, yana kimdir ularni tez terib mahalladagi xaridorlarga taqdim etsa, har kuni qo'ziqorindan lazzatli taom tayyorlash Mahfuz opaning zimmasida. Iste'mol qilganingizda go'shtni ta'mini beruvchi bu qo'ziqorinlar inson organizmi uchun koni foyda ekanini mutaxassislar aytishadi. Shu sababli ham Mahfuz opa har kuni tongda turib farzandlar uchun mana shunday qo'ziqorinli salatlarni tayyorlaydilar. Qo'ziqorin qandli diabet bilan og'rigan bemorlarning organizmida qand miqdorini me'yorda ushlab turish xususiyatiga ega. Shuningdek, saraton kasalligini oldini olishda, organizmni tozalashda muhim ahamiyat kasb etadi. Ham hazm bo'lishiga oson, ham vitaminlarga boy salat bo'ladi, ham oson tayyorlanadi. Inson qo'llari mo'jizakordir. Faqat xohish bo'lsa bas, mehnatkash qo'llar ana shu mo'jizalarni yaratadi. Madiyoriflar oilasini ham mehnatsevar va mo'jizakorlar deb ayta olamiz. Ahror Ziyodov, Rustam Abdullajonov, Zamon informatsion dasturi uchun Farg'onadan.